61210 pulimiz уже yetib keldi. Sayt 100% to'lab berdi. 61210 so'm уже sayt telefon orqali ishlagan pulimiz. Va mana saytda o'zlaringiz ko'rishingiz mumkin. 61210 va undan oldin ichgan hamma 200 ming, 250 ming pullarimizni ham to'lab bergan. Lekin pullarimiz g'olib bilan sirasi aniqlab olamiz birinchi. Mana bu videodan aniqlaymiz. Ya'ni mana bu ikkita videodamiz. Chunki uni TabSavobda hech qanaqa konkurs e'lon qilmaganman va oxirgi videomizda unaqa men yoqtirgan saytni video qilmaganman. Shuning uchun uni hech Telegramda ham e'lon qilmadim. Ya'ni просто так u reklama asosida video olinganligi uchun uni o'zim tanitish xohlamadim. Shuning uchun ham yaxshi emas. Buncha mana bu oxirgi videomdan ikkita oldingisini aniqlaymiz. Hozir mana shu ko'rayotgan videongizga kommentariy qoldiring. Keyingi videoda aynan mana shu ko'rayotganingizni aniqlaymiz. Xavotir olmang. Jasurbek 99 akkaunt egasi kommentariy qoldirib like bosib obuna bo'lib pul yutib oldi 5000 so'm. Keyingisi Husan Soatov kanalidan pul yutib oldi. To'liq isbotlarini Telegram orqali biz bilan tashlasa va bog'lansa kartalarga pullarni o'tkazib beraman. Yana sizlar bilan bugun mana shu saytdan pul yechamiz. Bu sayt ham hozir bomba ketayotgan saytlardan biri. O'sha MR bilan bu sayt juda ham zo'r ketyapti. Hozir hisobimiz 60000 pul bor. Qanaqa qilib pul ishlanadi va qanaqa qilib pul yechib qanaqa kiritish yana bir marta sizga tushuntirib beraman. Yangilar bo'lishi mumkin oramizda yoki tushunmaganlar bo'lishi mumkin. Xo'p, bu saytni qaranglar. Sizlar bot sotib olishlar kerak bo'ladi. Botlar qanaqa? Mana bu ikkinchi bo'limga o'tadigan bo'lsak, bizda har xil robotlar bor. Aynan mana shu robotlar orqali mana men hozir kuniga 8000 so'm pul ishlayman. Bu yomon emas, normal desa bo'ladi. Ya'ni siz 120 ming so'm sarmoya kiritib, kuniga 4000 so'm pul ishlasangiz bo'ladi. Hozir menda mana shu 120 millikdan menda ikkita bor, ya'ni jami hisobda kuniga 8000 pul ishlayapman. Keyingi robotimiz narxi 500 ming so'm ekan, buni kuniga 17 ming so'm pul ishlasangiz bo'lar ekan. Bu ham vabshe zo'r bundoq qarasa, kundalik pul. Xo'p, keyingisi 1 million, ya'ni bunda kundalik siz 35 mingdan pul olasiz. O'zingizlar qancha foydaga chiqishingiz mumkin, shuni ko'rsangiz bo'ladi va bu joyda limitlar bor. Masalan, 1 millionlikda siz maksimal 5 ta sotib olsangiz bo'ladi bitta akkauntdan. 500 millikdan 4 ta, 120 millikdan 3 ta sotib olsangiz bo'ladi va sizlarga sarmoyasiz 20 ming so'm pul berish imkoniyati ham bor, ya'ni bu joyda kirganlardan kesarda mana shunaqa robotdan chiqadi. Siz pas activate tugmachasini bir marta bosib, buy tugmachasini bosib, bemalol kundalik daromad olsangiz bo'ladi sarmoyasiz. Qaranglar, hozir men mana buni sotib olganman. Hozir buni qanaqa qilib sotib olish mumkin, qanaqa sarmoya kirish mumkin tushuntiraman va robot sotib olgandan keyin qanaqa qilib undan daromad olamiz, buni ham sizga tushuntiraman. Buning uchun mana bu bo'limga o'tib olamiz va depozit degan tugmachani bosamiz. Bosganimizdan keyin bizda bitta mana shu chiqadi xolos. Ustiga bir marta bosamiz va ko'rishingiz mumkin minimal sotga 100 ming so'm sarmoya kiritsangiz bo'lar ekan. Va bu joyda mana mana bu next page degan tugmachani bosamiz. Pastga telefon nomerlar yozib qo'ysangiz o'zingizga yaxshi. Xo'p, understand degan seri tugmachani bostirib, buni kopiya qilishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun mana kopiya qildik va misol любой umuman paymimi uzunmi farqi yo'q, programmaga o'tirib buni qo'yamiz mana shu plastik kartani va pul o'tkazamiz. O'tkazganimizdan keyin va bo'ldi, shu misol uchun 100 ming o'tkazmoqchi bo'lsangiz 100 ming so'mni yozasiz, ya'ni bu joyga hozir o'zgarib ketib qoldi. Umuman 100 ming so'mni yozasizda yozib pul o'tkazasiz. O'tkazganingizdan keyin saytda уже iPad degan tugmachani bir marta bosadigan bo'lsangiz mana sizga aytadi karta raqamingizni kiritib, ya'ni siz уже qaysi kartani pul o'tkazgan bo'lsangiz ana shuni kiritasiz. Misol uchun mana men mana shu kartani pul o'tkazishim mumkin edi. Xo'p, ikkinchi joyga bank name deyapti, ya'ni bank name bu joyi menimcha o'sha bank kartangizni hamkor banki nima qarab shu. Xo'p, yoki bo'lmasa ism familiya bo'lishi ham, ism familiya kiritib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Bu joy o'zi unchalik qiziq emas, asosiysi mana bu, ya'ni buni tekshirganda mana shu kelib chiqish kerak. Va pastda choose file degan joyga siz ana shu o'tkazganingizdan keyin bilasiz chek chiqadi, chekni screenshot qilishingiz kerak bo'ladi. Mana shu screenshotni choose file degan tugmachani ustiga bir marta bosib, mana buni bostirib, bu joydan ana shu rasmni tanlaysiz. Bu joyda rasm kelib chiqadi. Misol uchun mana birinchida chek deydigan bo'lsak, ustiga bir marta bosasiz va всё. Mana agar shu chek bo'lganda sizda chek bo'lishi kerak shu joyda. Mana bu joyga o'zi avtomatik saqlanib qoladi va confirm deb tugmachani bossanglar, уже обработка ketadi, ya'ni sizlarda pul o'tkazdimi yo'qmi tekshirishadi. Xo'p, saytga pullar kelgandan keyin sizlar mana bu bo'limga o'tasizlar, robot sotib olasiz. Misol uchun mana siz 500 ming kiritgan bo'lsangiz, activate degan ustiga bir marta bosasiz va buy tugmachasini bosasiz. Yoki bo'lmasa 120 millikni kiritdingiz deylik, 120 millik activate deb bosasiz, buy tugmachasini bosasiz. Xo'p, deylik siz sotib oldingiz, sotib olgansiz, qanaqa qilib pul olaman deysiz mumkin. Mana shu bo'limdan tepada 100 bot degan ko'k tugmacha bor. Bir marta bosamiz va bu joyda mana ikkita tugmacha chiqdi. Menda nima? Menda ikkita chiqdi, sizda bitta chiqadi. Sizlarda ikkita chiqadi. Birinchisi tekin, ya'ni 2000 so'mdan beradigan va ikkinchisi agar sotib olgan bo'lsangiz, ikkinchisi ham chiqadi. Ana shuni activate tugmachasini bosasiz. Bosganingizdan keyin launch bot deydi. Shuni bir marta bosasiz. Va sizga necha pullik sotib olgan bo'lsa, shuncha misol uchun hozirgina 4000 so'm pul berdi. Hozir men chiqib turib, mana ikkinchisini ham bosaman. İkincisini ham launch bot qilaman. Va mana ko'rishingiz mumkin, hisobim 68 ming so'mga o'zgardi. Bo'ldi, men har kuni xuddi shuna qilib pul topsam bo'ladi, sizdan pul ishlashingiz mumkin. Xo'p, endi bu pullarni qanaqa qilib yechib olaman deysizlar mumkin. Uning uchun birinchi bo'lib mana shu bo'limida My Card ham bor. Ustiga bir marta bosasiz. Bosganingizdan keyin sizda mana men o'zim bank kartam bor. Xolos, uni delete tugmachasidan bosib, mana qizil tugmachani o'chirib yuborsam bo'ladi. Plus tugmachasidan bosasiz, bostirib
Yani bu cek kartı basarsınız. Hala siz payır kaçırıyor gidiyor. Bize payır gibi çoğu şeyle bulundu. Payır bilgen bilmedi. Bilme geldi. Bunun kısık şeyle şart nasıl. Yani sizlere bolulu joy yok. Hop, şimdi payır yok diyorlar. Kartı rakamı geçemem. Sonunda diyorlar. Çünkü kartı antarlap yazdı. Birinci joyge kartı rakam. Yani o şu 16 haneli kartı rakamı buladı bana. Yani siz de bu joyge misal için bana mende. Madine Vahabova deyip duradı. Hop diyelim bana. Madine Vahabova deyimizde. Ve все, bol bu joyda add kart yani düğmeçene bastı. Uca avtomatik bana bu joyda çıkıp oladı. Bana mende çıkıp oyun. Endi bu joyda yana ana shu o'zimiz bo'limizga qaytamizda withdraw degan tugmachani bosamiz. Pul yetish uchun uje bo'ldi bizga saqlanib bank kartamiz. Sizga ham saqlanadi agar men aytganda qilsanglar. Bosamiz. Withdraw degan tugmachani bosganimizdan keyin mana bu joyga endi buni bosamiz. Bosadigan bo'lsak mana bizda minimal 60 ming so'm yetib olsang bo'ladi deyapti. 68 ming so'm yozamiz. Biz kartamizda necha pul bo'ladigan bo'lsa va pastda ko'rishingiz mumkin avtomatik bizni kartamiz chiqib oldi. Hop, endi withdraw degan tugmachani bosamiz. Ko'k. Ve все, success. Uzoq bir kunda tushadi. 1 soat tushib olishi ham mumkin, yarim soat tushishi ham mumkin. U endi adminlari qanchada javob berishiga bog'liq, ya'ni adminlar tekshiradi, navbatma-navbat hammani kim pulni tushirib beradi. Xo'p, endi pul tushguncha sizlar bilan boshqa bo'limlarni hozir kun tanishib chiqamiz. Bu joyda referral bo'limi bor. Xo'p, referral bo'limi mana CashCoup degan mana shu sizni referral silkingiz bo'ladi. Siz shuni kopiya qilib do'stlarga jo'natadigan bo'lsangiz va do'stlar shu silk orqali ro'yxatdan o'tsa va sarmoya kiritsa sizlarga 10% bonus beradi. Ya'ni misol uchun 100 ming so'm sarmoya kiritdi, sizlarga sayt o'z hisobida 10 ming so'm pul beradi. Agar u yana kimdir taklif qilib sarmoya kiritadigan bo'lsa, uning hisobida 6% beriladi. Siz xuddi shu tarzda odam taklif bilan pul ishlasangiz bo'ladi. Xo'p, bu joyda eng ko'p sarmoya kiritganlar va eng ko'p referral bor odamlar ko'rsanglar bo'ladi. Endi main bo'limidan, ya'ni mana bu balans nima yechib olsam bo'ladi deganchi, yo'q, bu yechib oladigan balans emas, bu faqat robot sotib olish uchun kerak bo'ladigan balans. Bu pulni yecha olmaysiz. Demak, sizda mana bu pulingizni mana shunga o'tkazmoqchisiz, ya'ni yechib oladigan pulimi sarmoya kiritadigan pulimga o'tkazaman deganlar uchun pul yechib qaytadan kirgizish shart emas. Shu pulni avtomatik bank o'tkazib qo'ysa bo'ladi. Nima qilish kerak? Uchun exchange money degan tugmachani bosamiz va bu joyga yozasiz. Masalan, 10 ming so'm o'tkazmoqchi bo'lsa, sizga 20% bonus beradi. Ya'ni siz 10 ming so'm yechib oladigan pulingizni robot sotib oladigan pulimga o'zgartiraman desangiz, 12 ming so'm qilib bonus bilan qilib berishadi. Ya'ni bu joyga yozasiz, 10 ming so'm deydigan bo'lsangiz, o'zi 12 ming so'm qo'shiladi. Bu joyda ozgina hisoblashda xato ketib qo'ygan, lekin bu joy hozir o'zi kitob bo'yicha 60 ming so'm bo'lishi kerak. Ya'ni bu joy ozgina xato bo'lgan uchun bu joyga qaramaysizlar, o'zingizlar mantiqiy, ya'ni kalinglar bilan hisoblayverasizlar. Xo'p, bundan tashqari bu joyda endi unaqa kerakli joylar qolmadi. Bu joyda Bitcoin va boshqa kriptovalyutalar narxlari turar ekan va undan tashqari mana odamchani ustiga bosadigan bo'lsangiz, siz Telegram orqali gruppasiga, kanaliga va shu menejerlar bilan bog'lanishingiz mumkin. Ya'ni har xil bo'limlari bor. Bemalol bog'lanib tanishib chiqsangiz bo'ladi. Bu joyda tariflar rasmlarini chiqarib qo'yapti. Mana ko'rishingiz mumkin. Ya'ni hozirgi paytda depozit qiladigan bo'lsangiz, 10% dan bonus berar ekan. Ya'ni 100 ming so'mdan kiritadigan bo'lsangiz, 10 ming so'm bilan jami, ya'ni 10% bilan 110 ming so'm, agar 1 million so'mdan kiritadigan bo'lsangiz, 110 ming so'm sizlarga bonus tarkasi beriladi. Ya'ni o'sha 1 million 100 ming demoqchidim, o'sha 100 ming so'm bonus qilib berishadi agar siz sarmoya kiritadigan bo'lsangiz, o'sha sarmoyangizning 10%ini. Xo'p, history bo'limiga ketadigan bo'lsak, biz ana shu yechgan pullarimiz ko'rsanglar bo'lsa, normal pullar yechilgan bu joyda, realni pullar yechilgan mana. Ko'rishingiz mumkin, hammasi 100 so'm to'langan. 250 ming so'm, 212 ming so'm, 162 ming va hisobimizga kelgan 120 ming so'm, ya'ni kiritilgan sarmoya. Mana shu paytgacha yechgan pullar hammasi successful bo'lib turibdi. Mana bu pending, ya'ni hozir yechgan pulimiz. Bu bizga 61 200 so'm tushadi. Nimaga? Sababi saytning o'zida o'sha 10% komissiyasi bor. Ya'ni pul chekkaningiz 10% ushlab qolishadi. Shuni hisobga olib qo'yishingiz mumkin. Shuncha men hozir 6800 so'm adashmasam komissiya olib qolyapti. Mana SMS ko'rishingiz mumkin. 61 ming 200 so'm pulimiz keldi. Sayt uje yetkazib berdi pullarimizni va saytni o'ziga ham o'tib, mana bu tarix bo'limini ko'radigan bo'lsak, 61 ming 200 so'm chiqib ketgan, 10% komissiyasi bilan. Sayt